Bugungi obyektimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan Oqsaroy ko'chasida orientir 16 balnitsaga yetmasdan mahallaga kirganda mahallaning ichida. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli real estate binoni kuzatib borayotganlar. 3 sotxli hovli, mana shunaqa bitta chiroyli kompaktli hovli. Hozir men sizlarga kiruvrishdan boshlab bitta video obzor qilib beraman. Eşidan kırılışımızı bemalol 2 maşini sıkadı. Yok ki bu ne kadar yapıyorsa 3 maşini koysayın böyledi. Neves tegege. Kegin taş karısı da peridamalı teritoriyaları yan var. Zilonun zonları kalıp çıralık koyuluyen. Bir adı yazgı aşkanamızı. Umanlik, menge uçuncu ay. Uçak kazanları tırptı. Darvazı khanamızı buttu. Keyin televizorlar uchun antenna joylari tashab ketilgan, tapchanlar qo'yilsa, o'tdi. Va yozgi, to'g'ri, zilona zona bu yerda bo'lsa, yozgi sanuzel qilingan tashqari tarafdan. Keyin binoimiz ana bitta mana video. Endi hozir uyni ichini obzorini qilib beramiz. 3 sotxli hovli, binoning kvadrati bo'lsa 350 kvadrat. Qani bismillahirrohmanirrohim. Kiruvrishimiz bilan shunaqa bitta hol bizani kutyapti. Ko'rayotganingizdek bitta katta hol, pasidnevniy o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yoni televizor uchun antennalari, hamma narsalar tashlab ketilgan bo'ldi. Keyin bu yerda endi sekin qolgan xonalardan boshlaymiz. Bu birinchi qavatimiz uchun opshiy sanuzel joylashgan. Dushvay, unitaz, bedo unitaz, vanniklari mana qo'yilgan bo'ldi. Bu yerda podvalga tushishimiz, ikkinchi qavatga chiqishimiz, spalniya, orqa hovlimiz ham bor. Uni ham hozir ko'rsatib o'taman va zal. Bu bizda bitta oshxona bo'ldi. Oynalar vitrajli juda u ham vid beradi. Oshxonamizda ham kuxni garnitur mana mashti kecha kelsa joy bemalol bu yerda ovqatlanib o'tirishga ham va undan tashqari hovlimiz ham bor. Keyingi xonamizda bo'lsa bu yerda bitta zal. Bitti mana katta zal. Oynaları orqa hovliga qaragan. Bu mana katta zal. Ko'rayotganingizdek zinalar, eshiklar, hamma yoqda polvo, даже oppoq, yorqin ranglardan ishlatilgan, ko'zni charchatmaydigan, juda chiroyli chiqdi. Hammamizga nasib qilsin. Bu yoqda bitta birinchi qavat uchun spalniya. Simlari telefon va davafonlar uchun ham tashlab ketilgan bu yoqda. Va endi orqa hovlimizni hozir ko'rsatib o'taman. Orqada bunaqa katta emas, kichkinagina mana ko'rayotganingizdek hovli qolgan. Binoni bitta vidi orqa tarafidan. Keyin nobodo agar kimdir yozgi oshxonani orqaga ko'chiraman desa, mana bu yerda issiq suv, sovuq suv sliflari tashlab ketilgan bu yerda. Bu yerga bemalol joylab yuborsa bo'ladi orqa hovlini. Keyin basseyn uchun avtomatlar ham tashlab ketilgan. Nobodo agar yig'iladigan basseyn bu yerga qo'yiladigan bo'lsa. Bu yerda mana bitta shunaqa orqa hovlimiz bo'ldi. Endi ikkinchi qavatda chiqib ko'rsatib, hozir tushuntirib o'tib ketamiz. Ikkinchi qavatimizda 4 ta spalniya joylashgan. Birinchi qavatimizda bo'lsa bitta spalniya, bitta zal, bitta oshxona va bitta hol bo'ldi. Zinadan chiqib o'tdi mana mana chiroyli podsvetkalarimiz ham hamma derazalar. Chiqishimiz bilan yo'lning nimaqa lustralari bilan va lustralar ham
juda chiroyli bo'lib turibdi. Chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta spayna bolalar uchun keyin bu ikkinchi spaynamiz bu ham bolalar uchun keyin ikkinchi qavatimiz uchun общий санузел joylashgan bu yerda. Kir mashinaga joylari bilan. Uchinchi spalyamiz bo'lsa, ota-onalar uchun va o'zining ichida garderob sanuzeli bilan. Bu mana garderob hisoblanadi. Bu yerda polochni shkaf, bu yerda ham bitta polochni shkaf yasattirilsa, shunda sanuzelga bo'lib o'tiladi. Sanuzelimizda ham mana bunda jihozlar hammasi qo'yilgan. Dush va unitaz, bedi unitazlar turibdi. Bu spalyamizni o'zini ichida sanuzeli bilan. To'rtinchi spalyamiz bu ham bitta katta spalya bo'ldi mana. İkinci kavatımızda da korotken elinde şunaqa tortta spalya joylashdi. Hozir endi podvalni ko'rsatib o'taman. Bu uyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan, Oqsaroy ko'chasida. 3 sotix binoning kvadrati 350 kvadrat, obshiy umumiy maydoni. Narxi 300 ming deyilyapti. Azgincha o't beradigan joyi bor. Nomerimiz 9806 40-40 bemalol telefon qo'rasili videoni tugatmasdan narxlarni ham aytib oldim. Bu yerda podvalimizda bitta xona oynalari bor, bemalol proyektlik qilib kinoteatr, sport zal qo'ysa bo'ladi. Keyin bu yerda bemalol yopib shunday kadrlar komnatani qilib qo'ysa bo'ladi. Bemalol bu xonamiz bo'lsa prachichnaya komnataga mo'ljallangan. Lekin sanuzel vannalar qo'yilgan bu kir mashina yoki prachichnaya komnata qilib qo'ysa bo'ladi. Va eng asosiysi serdce doma deymiz, ya'ni yurak tizimi deb bu isitadigan, isitish tizimi turadigan xona kateliner deb bu uyda o'shani nasoslar tashib ketilgan hammasi. Ko'rayotgan yillarda ama qaysi filmi qo'yilganini aytmaymiz, reklama bo'lib qoladi. Atak o'zingiz yana bitta kelib ko'rib ishonch hosil qilsangiz bo'ladi. Real Estate Murod, hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Bu obyekt bo'yicha savollar bo'lsa, telefon qo'rasizlar o'zimizga 9806 4040 nomerimizga. Bitta mana hol finalni video i hollar ham hozir bitta final videoni ko'rsatib, shu bilan keyin videoyimizni tugatamiz. Hovlimizni bitta finalni video bu yoqda va bino. Videoni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.